Assalomu alaykum ustakalar. Mana mishalkalarimizni tayyorlanish nimasi. Svarkalari ham mana shu cho'tki holatda pishirilib tayyorlanadi. Mana bular ham motor turadigan zashniklari ham to'rtlik 3x1 materialdan bo'lgan. Tagida mana to'rtlik les, yonlari 2x2 isdan bo'ladigan shikiplari. Cho'tki holatda chiqyapti. Karitalar kerak bo'lsa, karitalarimiz ham bor. Bu yoqda ko'pchilik so'rayapti, mishalkani qozonni ko'pchilik so'rashibdi. Mishalkamizning qozoni o'sha 0.25 trubali. Agar mana bu tagidagi vali bo'ladigan bo'lsa, shestrna deyiladi. Shestrinasi bo'ladigan bo'lsa 1.800.000 so'mdan beryapmiz. Agar mabodo mana buni yo'q holatda bo'ladigan bo'lsa 1.500.000 so'mdan bu holatda ham chiqarib beraveramiz. Ichidagi tayyor bo'ladi, endi ko'rinmayapti ishlari. Shunaqangi qozonlar, karitalar kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar.